Haliyam o'sha trenddagi 3 yil, 4 yildan beri trendga chiqqan o'sha shaftoli. Nima trendga chiqyapti? Bu блески zo'r, qattiq, tanasida bundan keyin iyunda oxirigacha ham turaveradi. Bemalol 1 oy turaveradi. Chidamliligi rosa kuchli. Eksport varianti, do'stlar. Ichki bozorda ham, do'stlar, kamida kunda chiqaryapmiz videoni. 20 ming sotilyapti. Mana, hop, buni ham tarozida o'lchab ko'rsatamiz. Endi buni olgan daraxtiga baho beramiz. Mana olgan daraxti. Bir yil ko'chat qilib yonidan sotilgan, mana shu joyda qolingan holati mana. Akalar, yaltirashni ko'ryapsizmi? Juda chiroyli, juda sifatli. Ya bunisi ham. Mana videoni o'tkazib yubormasalar ham, hozir sizlarga men yana 5-10 ta daraxtni ko'rsataman. Sal uzoqroqqa borib olingda. Endi bunisini ham ko'rsating. Mana. Bularni. 2 kilo, 3 kilo, ba'zi birlari 5 kilodan ham meva solgan. Mana. Hammasi deyarli. Mana. Bundan bob qilgan. Akalar, Bir yoshli. 1 yoshli. Buni ham ko'rsating. Faqat mana shu navi shu holatda qiladi. Hali o'zimiz eski navlar 4-yil, 3-yil meva kiradi. Bu 1 yildanoq ekasiz, sразу daromadga kirib ketasiz. Endi buni yana videoni o'tkazmay tursalaring, hozir kilosini, grammini o'lchab ko'rsatamiz. Yana olib kelib ko'rsataveringlar, ag'idan olib ko'rsatavering. Mana. Baxt tomonidan ko'rsating. Любой shunaqa holatda olgan. Payvandagi o'zimizni shaftolida payvand qilingan. Mana. Mana. Bu shaftolni eng zo'ri, aka, rangi zo'r ekan. Rangi ham, chidami ham juda zo'r. Mana shu to'xtab bo'ladi. Mana. Buni hozir, akalar, grammni o'lchaymiz, kalibri ham zo'r. Mana, kalibri 70, hali 76 yil turba bo'ladi, xuddi o'shanda qo'yib ko'rsalar o'zlaring bilasizlar. Kalibri yirik. Mana hozir tarozini yaqinlik ko'rsatamiz. Mana hozir grammini ko'rsatamiz har bittasini. Yaqindan olib ko'rsating. 160. 330 почти. Mana 600 gram почти. Mana to'rttasi 600 gram, akalar. Mana to'rttasi 600 gram chiqyapti. Bu hozir 20 mingdan hisoblasangiz ham 8 tasi, do'stlar, 20 mingdan to'g'ri kelyapti. Har bitta shoptolis 2,5 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Agar bundan 5 gektar, 10 gektar katta yer maydonlariga, eksalaring, 1 gektariga 20 tonnadan ziyod beradi. Hozir buni kesib ichini ham ko'rsatamiz. Mana. Shoxidan kesing. Shoxidan kesing. Ya, chiroyli. Mana shu yerdan kesing, turgan joyida. Mana. Yaxshilab e'tibor beringlar. Ichiga rangga baho berasizlar. Qarshi sotib yuboring, bilasiz. Ana. Ana. Qattiqligini qarang, rangini. Bu 1 oy tanasida turaveradi. Ana. Ha, torbiz qilib kesaveramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mazasi ham juda zo'r. Akalar, kimga shunaqa shtamda bog'lar tashkil qilmoqchi bo'lsalaring, Yevroboqqa murojaat qilinglar. I 99 782 54 72 telefon qilsalaring, shunaqa shtampda chiroyli bolani ekib beramiz. Bu shtampimiz, do'stlar, 4ga 1,5 ekilgan sxema 1 gektarga 2 millionga ketadi. Telefon qilsalaring, borib yerlaringni ko'rib, yerlaringni baltiga qarab, o'shanga qarab sxemasini chizib beramiz. Videoni yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'lasizlar. Hozirdan kelib ko'rishlaring mumkin, do'stlar, shoptoni. Shu yana 20 kun turadi, 20 kun muhlat, do'stlar. 2025-yil 7-iyunda olinayotgan video. Sog' bo'linglar, salomat bo'lasizlar.